kechasi birinchi mart, birinchi fevral kunidan birinchi mart kuniga qadar yoshlar orasida giyohvandlikka va odamlarning yurak kamsizligi virus infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurash oyligi deb e'lon qilingan. Shu munosabat bilan tegishli tashkil va hamkor tashkilotlardan ishchi guruh tuzilgan. Hozirgi kunda mana ishchi guruhda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi bosh boshqarmasi boshlig'i